O'zbekiston qahramoni Munojot Yo'lchiyeva. Rahmat. Fırsatdan foydalanib men ham orqadan chiqib keldim. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, san'at shunaqandalarimiz. Bugun hammamiz uchun bugun quvonchli kun, to'y. Ustozimiz mana shunday milliy merosimizni poydevorini targ'ibotchilaridan ustozimiz Abutoshim akam bugun tavallud topgan kunlari. Bugun ulug' kun. Abutoshim akam haqida soatlab gapirishimiz mumkin. Biz talabalik paytlarimizdan boshlab sizning ijodingiz o'sha maktabdan boshlangan bo'lsa kerak. Dunyoga kelgan paytingizdan boshlangan bo'lsa kerak. Chunki shu san'at ichida siz hali talaba bo'lib turib, o'sha badiiy, ya'ni musiqalar yozib, kuy bastalab san'atkorlarimizni tanibdingiz. Mana shu san'atkorlarning ichida mana o'zingiz guvohi bo'ldingiz, O'zbekiston xalqasi G'ulomjon Yoqubov. Aqoqa vohoblarimiz, ustozlarimizni ikrom Dinro Qodirjonova, ko'p hofizlarimizni aytishimiz mumkin. Qaysi ashullarni ustoz kimga o'rgatsalar, albatta taniladi bu. Aniq. Chunki yozilgan har bir asaringizda shu mehringiz, dardingiz, shu qalb qo'ringiz bor. Shuning uchun tanilmasan iloji yo'q. Har doim sog'omon bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Hali ijod qilishdan charchamang. Sizni san'atingizni, ijodingizni qaynab turgan buloqqa o'xshataman. Ustozlarimizning yo'lini etagini tutgansiz. Siz kam bo'lmaysiz. Xudo xolosa 90, 80 yoshlardan mi yana 100 yoshlarda ham ko'rish nasib bo'lsa. Yodgor Sadiyev O'zbekiston xalqimizdan marhamat. O'zbekiston xalqimizda Qoraqalpog'iston xalqimizning milliy teatrining bosh direktori Yodgor Sadiyev. Assalomu alaykum azizlar. Avvalambor sizni tabriklayman. Muhtaram prezidentimizni sizga bergan mukofotlari bilan tabriklayman. San'atkorlarning ichida bunaqangi mukofot kamdan kam beriladi. O'shalardan birinchilardan bittasi sizsiz. Azizlar, do'stlarim, shu olamni dardi oqqan navolarni dunyoga in'om etmoq uchun Allohim bejiz mana shu san'atkorni tanlamagandir. Ellik yilga yaqin bo'ldi. Haqiqatdan ham Abduhoshimning yuzlab qo'shiqlari, musiqalari meni ham qalbimga jo bo'lgan. Quvadan Quvaga bosh eksam arziydi, chunki Tavakkal Qodirovdek hofizlar bor. Yurtiga fidoyi, betakror ustoz san'atkor Abduhoshim Ismoilovdek o'g'lonlari bor. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hozirgi bunaqangi davrda 70 yosh yosh bolani yoshi bo'lib qoldi. 70 kirganimda shu qaranglar. 7-0 seni foydangga. Rahmat, rahmat, sağ bo'linglar. Azizlar, konsert dasturimiz davom etadi. Sahnaga xonanda